Özbege aviakassasıdan siz üçün mahsus yengilik. Endilikte siz Özbege aviakassasıdan Özbekistan'dan Rusya'ya ve Rusya'dan dünyanın barcha memleketlerine avia çipta satıp alışınız mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yo'lagida joylashgan. Başka kerakli ma'lumotlarni ise komentariyadagi manzil orqali olishingiz mümkün. Özbege aviakassası yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. 20-noyabr kuni Yevropa Ittifoqi rasman Isroilni G'azodagi hujumlariga maxsus chegara va cheklov belgilashini ma'lum etdi. Qanday qilib degan savolga esa quyidagicha javob beramiz. Yevropa diplomatiyasi rahbari Josep Borrell 20-noyabr kuni Ispaniyaning País gazetasiga bergan intervyusida Tel Avivga endi haqiqatdan ham bosim boshlanishini bildirgan. Borrell'ga ko'ra 7-oktyabr kungi Hamasni hujumlarini oqlashni imkoni yo'q, bu to'g'ri. Biroq Hamasni bir kunlik hujumi uchun butun G'azo sektorini, xususan u yerdagi yosh bolalar va ayollarni o'ldirish bu vahshiylik sanaladi va Isroil mazkur qirg'in o'z yakuniga yetgandan so'ng albatta bu qilmishi uchun javob berishi aniq. Ammo undan oldin Isroilga bir narsani tushuntirish kerak. Urushni ham o'zini yozilgan u yozilmagan qoidalari bor va Tel Aviv bundan keyin o'sha chegaralarga va qoidalarga amal qilishi shart va zarur. Josep Borrellning urg'u berishiga ko'ra, Isroil G'azo sektorida qayerga, qay tartibda zarba berishni istasa ham, u yerni oldin o'rganish kerak. Bordi-yu o'sha bino ichida tinch aholi vakillari, xususan bolalar bilan ayollar bo'lsa, Isroilni bu binoga zarba berishga hech qanday haqqi yo'q va u so'zsiz jazolanadi. Josep Borrellning asosli ayblovga ko'ra, Isroil Hamasni G'azo aholisidan tirik qalqon sifatida foydalanayotganlikda ayblab, shu kungacha 13 ming nafardan ortiq kishini o'ldirdi. Biroq Isroil armiyasi Tsahal G'azo sektorida Al-Shifo kasalxonasidan hatto bir nafar ham Hamas a'zosini topmadi. Bundan kelib chiqadiki, Isroil G'azo sektorini Hamasni bahona qilib, odamlardan tozalamoqda va endi Yevropa ittifoqi bunga yo'l qo'ymaydi. Yevropa ittifoqi Isroilni bundan so'ng urush qoidalariga so'zsiz rioya qilishga chaqiradi. Aks holda Brussel Tel Avivga u kutmagan tarzda javob qaytaradi va keyin Isroil tinch aholi vakillari u yoqda tursin, hatto o'zini frontdagi haqiqiy dushmanlariga ham o'q uzolmaydigan bo'ladi. Josep Borrell, eslatib o'tamiz, bu gapi bilan Isroilga o'ta og'ir sanksiyalar joriy qilishni nazarda tutmoqda. Xullas, 20-noyabrdan e'tiboran Isroil G'azo sektorida tinch aholi vakili bo'lgan binolarga zarba berish huquqidan mahrum etildi. Ammo Isroilni bu taqiq va chegara bilan cheklovli qoidaga bo'y sunadimi yo'qmi, buni endi vaqt ko'rsatadi. Endi Isroil kamal qilib zarba berishda davom etayotgan Al-Shifo kasalxonasidan olib chiqilgan chaqaloqlar haqida qisqacha so'z yuritamiz. Al-Jazira agentligiga Al-Shifo kasalxonasini direktori Muhammad Salmiyani bildirishiga ko'ra, 20-noyabr kuni kasalxonani Isroil armiyasi Tsahal bombardimon qilgan tug'ruqxona bo'limidan umumiy sonlarda 30 nafar chala tug'ilgan chaqaloqni olib chiqishga erishildi. Ularning 8 nafari esa evakuatsiya jarayonida, ya'ni ko'chirish jarayonida bu olam bilan vidolashdi. Al-Shifo kasalxonasi direktori Muhammad Salmiyaga ko'ra, Isroil Rafah shahriga odamlar ko'chirilgan lagerga ham 20-noyabr kuni zarba berib, u yerda 17 nafar kishini o'ldirdi. Halokatli tomoni shundaki, Rafah tomon chekinishni Isroil hukumati G'azo aholisiga o'zi tayinlagan edi va u o'zi aytgan yo'nalishda kelayotgan bombardimondan omon qolgan g'azoliklarni o'zi o'ldirdi. Endi Ukrainani 2025 yil yanvar oyida allaqachon insoniyat uchun tarixga aylanish bilan bog'liq xabarga o'tamiz. Qo'shma Shtatlarning sobiq ayg'oqchisi Scott Ritterni Fox News telekanaliga bergan intervyusida 20-noyabr kuni ma'lum qilishiga ko'ra, amerikalik soliq to'lovchilar, ya'ni fuqarolar Ukraina nomli bosh og'rig'iga 2025 yilni yanvar oyiga qadar sabr qilish kerak. Boisi 2025 yilni yanvar oyida yerda allaqachon Ukraina nomli mamlakat bo'lmaydi va u dunyo aholisi uchun tarixga aylangan bo'ladi. Scott Ritterga ko'ra, mazkur davlat uchun go'rni Joe Biden qazib bergan bo'lsa, Qo'shma Shtatlarning yangi bo'lajak prezidenti Donald Trump Ukrainaga qabr toshi yasa
Asad uni o'rnatadi. Negaki Tramp Kiyevga urushni davom ettirish uchun pul yoki qurol bermaydi. Sababi Ukrainadan Washingtonga, ayniqsa Trampga hech qanday foyda yo'q. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.